Barchaga salom. Hansa kompaniyasidan 68-223 kombinatsiyalangan gaz plitasi. Ushbu model to'plamida siralangan po'latdan yasalgan 4 turdagi va turli o'lchamdagi garelkalarni olishingiz mumkin. 65 litrli pechda esa bir vaqtning o'zida 2 darajada ovqat pishirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qurilmada jarayonni boshqarish uchun qo'shimcha displey va soat ham mavjud. Energiya iste'mol sinfi A, plitalar turli esa birlashtirilgan. Panjara materiallari chugundan, konforkalar soni esa 4 ta. Pechning hajmi 65 litr, eshik oynasi esa 2 qavat. Qo'shimcha imkoniyatlardan grill, elektron dastur, elektron olov yoquvi, konveksiya, gaz nazorati mavjud. O'lchamlari esa balandligi 85, kengligi va chuqurligi esa 60 sm, vazni 42 kg. Kafolat 1 yil. Ishlab chiqaruvchi mamlakat esa Polsha.